بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك علما نافعا ونعوذ بك من علم لا ينفع. اللهم اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. İmam Nevevi rahimahullah'ını 40 hadis nomlik kitoblaridan ders qilayotgan edik. Oldingi o'tgan darslarda 12 ta hadisni o'rgandik. Bugun inshaalloh 13-chi hadisni o'rganamiz. Bu 13-chi hadis Anas ibn Malik radhiyallohu anhu'dan kelgan. عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه رواه البخاري ومسلم. أنس بن مالك رضي الله عنه بلامز مشهور جليل بيوك صحابلردن بوكش رسول الله صلى الله عليه وسلمنا خزمتشلر بوغن. Rasulullah Mekke'den Medine'ye hicret kılıp kelgenleri de Anas ibn Malik'in anneleri Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e hizmetçi buluşniki üçün Anas ibn Malik'ini alıp kibir geldi. Şu vakitte Anas ibn Malik etkiler ki Rasulullah hicret kılıp kelgenleri de ben 10 yaşta edim diye. Anas ibn Malik Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e 10 yaşlarda şagird bo'lganlar, hizmetçi bo'lganlar. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e bu kişi 10 yıl hizmet qilgan. Qarin, ben Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e 10 yıl hizmet qildim degan Anas ibn Malik. Şu 10 yıl mobaynida Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem biror bir narsani agar men qilgan bo'lsam, buni nimaga bunaqa qilmadingiz? Yoki biror bir narsani qilmagan bo'lsam, buni nimaga bunaqa qilmadingiz deb aytmadilar. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bilan birga safarda ham, hazorda ham, ya'ni uyda ham birga bo'ldim. Rasulullohga xizmat qildim. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam biror bir marotaba shunaqa gaplarni menga gapirmadilar. Ya'ni qattiqlik qilmadilar, jerkimadilar, qo'pollik qilmadilar. Odamlarda odatda o'zini xizmatchisi bo'ladigan bo'lsa, unga qo'pollik qiladi. Agar bir narsani kechiktiradigan bo'lsa, nimaga kechikding deydi. Bir narsani agar yaxshi eplanmasdan qilgan bo'lsa, nimaga buni bunaqa qilding, nimaga buni bunaqa qilmading deb uni ma'lumot qiladi. Lekin Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan Anas ibn Malik mana shunaqangi ma'lumotlarni eshitmaganlar. Chunki Rasululloh sallallohu alayhi va sallam xuluqda komil bo'lgan va chiroyli xulqlarni olib kelgan inson bo'lganlar. Qarin, odam safarda bo'lganda turli xil mashaqqat, safar qiyinchiligi, asabiylashlik, har xil holatlar, masalan, taomlanishlikda ham ba'zan taom bo'lmay qoladi, ba'zan suv va hokazo shunaqa qiyinchiliklarni boshdan o'tkazadi inson. Anas ibn Malik e'tibor bergan bo'lsalaring, safarda ham Rasulullohga xizmat qildim, lekin Rasululloh menga bunaqa, ya'ni qo'pollik, qattiqlik qilmadilar deb mana shu ma'noda Anas ibn Malik radhiyallohu anhu gapirgan. Qarang, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qanaqa holatda bo'lsa, doim bir xil bo'lganlar. U kishiga qiyinchilik kelganmi, musibat kelganmi, imtihonlar bo'lganmi, xursandchilik holatimi, kambag'alchilik, pul bo'lgan vaqti, mana bu holatlarning barchasida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir xil inson bo'lganlar. Anas ibn Malik mana shu joyga urg'u berib aytyaptilar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni xizmatlarini qilishlik bilan birga yana Anas ibn Malik Rasulullohni duolarini ham olganlar. Anas ibn Malikning onalari bu xizmatchiz mana Anasga duo qiling, buni haqqiga duo qiling deganida Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Anas ibn Malik'ni haqlariga duo qilganlar. Allohim uni umrini uzoq qilgan,
moliga baraka bergin, o'zing uni gunohlarini kechirgin deb duo qilganlar. Ya'ni o'sha umriga baraka ber, moliga, farzandlariga baraka bergin deganlar. Anas ibn Molik aytganlarki, molimga baraka bo'ldi. Odamlarni xurmosi yilda bir marotaba hosil bersa, meni xurmoyim ikki marotaba hosil berdi. Farzandlarim ko'payib ketdi. Hattoki 100 dan ortib ketdi degan. Umrim ham nihoyatda uzun bo'ldi, hattoki o'lim kemayotganligiga odamlardan xijolat bo'lib qoldim deganlar. Ya'ni umrlari, yoshlari 100 dan o'tib ketgan Anas ibn Molikdi. Hatto odamlarning orasida xijolat bo'lib qoldim degan. Qarang, Rasulullohning duolarini olganlar, chunki Rasulullohning duolari ijobat, u kishining mollariga Alloh barakot bergan, mana duolari sababli farzandlariga baraka bergan, 100 dan ortiq farzand ko'rgan, umrlariga baraka bergan Alloh taolo, 100 dan o'tib ketgan umrlari endi oxirgisini bo'lsa, endi inshaalloh Allohning huzuriga borganimda umid qilaman deganlar. Mana shu o'sha hayotni Anas ibn Molik radhiyallohu anhu o'tkazganlar. Rasulullohdan ko'p hadislarni Anas ibn Molik rivoyat qilganlar, chunki Rasulullohga xodimlik qilganliklari uchun xizmatchi bo'lib Rasulullohning oldilarida doim yurganligi uchun Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan Anas ibn Molik yosh bo'lishlariga qaramasdan ko'p hadislarni o'rganib bu ummatga bu hadislarni yetkazganlar. 10 yoshlarida Rasulullohning oldilariga kelib xodim xizmatchi bo'lgan bo'lsalar, mana 20 yoshlarda Rasululloh sallallohu alayhi vafot etganlar. Qarang, mana shu yosh orasida 20 bilan 10 yoshda orasida Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning oldilarida bo'lib Rasulullohdan ko'p narsalarni Anas ibn Molik o'rganganlar. Anas ibn Molik Rasulullohdan keyin ham Abu Bakr Siddiq davrlarida Umar radhiyallohu anhumolar, keyin Usmon, Ali bularni davrlarida ham ko'p bu kishi dinga, islomga xizmat qilganlar va bu kishi o'sha 93-chi yillarida hijriy 93-chi yillar bu kishi o'sha 100 dan o'tib ketgan bo'lgan o'sha nimada vaqtda vafot etganlar, odam olamdan o'tganlar. Alloh taolo u kishidan rozi bo'lsin. Hadisda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytayaptilarki, sizlarni birlaring o'zi uchun yaxshi ko'rgan narsani birodariga yaxshi ko'rmagunigacha mu'min, komil mu'min bo'la olmaydi deganlar Rasululloh. Ya'ni o'ziga yaxshi ko'rgan, o'ziga xohlagan narsasini birodariga ham xohlamagunigacha, birodariga ham yaxshi ko'rmagunigacha u mu'min bo'la olmaydi. O'zini zamonida Malikiylarning imomi bo'lgan Ibn Abi Zayd rahimahulloh aytganlarki, yaxshilik odoblarini jamlovchi, undan o'sha yaxshilik odoblari chiqadigan hadislar 4 hadis deganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning birinchisi, kim Allohga va oxirat kuniga iymon keltirsa, u yaxshilikni gapirsin, bo'lmasa sukut qilsin degan hadislari, bu hadis bizga keladi inshaalloh, buni o'rganamiz. Mana bundan ham nima odob kelib chiqadi. Ya'ni yaxshilik odoblari mana shu hadislardan kelib chiqadi. Ikkinchi hadis, mana oldingi darsimizda buni o'rgandik. Min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'ni. Kishini islomini go'zalligidan moloyani bo'lgan narsani tark qilishligi. Va uchinchisi bo'lsa, la taghdob, g'azab qilmang. Va bundan keyingisi, to'rtinchisi, mu'min odam o'ziga yaxshi ko'rgan narsani birodariga ham nima qiladi? Yaxshi ko'radi. Mu'min odam komil mu'min bo'la olmaydi. Do'stiga, birodariga, yaqiniga o'zi uchun xohlagan, yaxshi ko'rgan narsani yaxshi ko'rmagunigacha. Qarang, mana bu o'sha hadislardan odob yaxshiliklari, odamlarga yaxshilik qilishlik nima qiladi? Kelib chiqadi deb aytayaptilar Ibn Abi Zayd rahimahulloh. Haqiqatda agar mu'min o'ziga xohlagan narsani, o'ziga yaxshi ko'rgan narsani birodariga ham ravo ko'radigan bo'lsa, birodariga ham yaxshi ko'radigan bo'lsa,
musulmonlarni ichidagi oralaridagi ko'p muammolar bartaraf bo'ladi. Ko'p muammolar yechiladi. Mana jamiyatda bo'layotgan katta-katta muammolar. Musulmonlar bir-biriga qilayotgan ishlarni ko'radigan bo'lsangiz jamiyatda oxirgi yillarda yana ham bu narsalar yomonlashib boryapti. Dahshatli holatga kelyapti hattoki. Odam hayratga tushadigan holat. Qo'shnisi bilan urushib bir-birini o'ldirishligi, bir-birini boltalab olishligi, molini aka-uka bir-birini moliga ko'zolaytirib, bir-birini o'ldirib qo'yishligi, ota-ona bilan bola-chaqa mol sababdan kelisha olmasdan bir-biri bilan urushligi, er-xotin mol sababdan bir-biri bilan urushib ajrashib ketishligi, yaqin do'stlar mol uchun, dunyo uchun bir-biri bilan urushib, 20 yillik, 25 yillik, 30 yillik do'stlar yuz ko'rmas bo'lib ketishligi, bu narsalar nimadan kelib chiqadi? O'zini birodariga o'ziga xohlagan narsani ravo ko'rmaganligi uchun. O'ziga inson nimani xohlaydi? O'ziga inson yaxshilik bo'lishligini xohlaydi, yaxshi yashashligini xohlaydi, chiroyli hayot kechirishligini xohlaydi, odamlar unga go'zal muomala qilishligini xohlaydi, hamma bilan yaxshi bo'lishligini xohlaydi. Demak, mana shu narsani xohlayaptimi? Birodariga ham mana shunday muomala qilsin. Mana shunda uni iymoni komil bo'ladi. Qarang, iymoni komil. Hadisda Imom Buxoriy va Imom Muslim rivoyat qilyaptilar. Hadis muttafaqun alayh bo'lgan hadis. Kishini iymoni komil bo'lmaydi. Agar birodariga yaxshi muomala qilmaydigan bo'lsa, hattoki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan Imom Muslim rivoyat qilgan hadisda kelganki, Abdulloh ibn Amir ibn As radhiyallohu anhumodan Rasululloh aytganlarki, "Man ahabba an yuzahzaha anin nar va yadkhula al-jannata" فليدركه منيته وهو يؤمن بالله واليوم الآخر ويأتي إلى الناس الذي يحب أن يؤتى إليه. Qarin kim jahannamdan uzoq bo'lishlikni xohlasa, qarin jahannamga kirmaslikni, jahannamdan uzoq bo'lishlikni xohlasa va jannatga kirmoqlikni xohlasa, bizlardan qaysi birimiz agar jannatni xohlaydigan bo'lsa va jahannamdan uzoq bo'lishlikni xohlaydigan bo'lsa, unga aytyaptilarki, uni o'limi kelsin, qaysi holatda o'limi kelsin? Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan holatida o'limi kelsin. Ya'ni Allohga iymon keltirib vafot etsin. Va shu bilan birga yana va ya'ti ilan nasil ladhi yuhibbu an yu'ta ilay va insonlarga muomala qilsin, o'ziga qanday muomala qilishlikni yaxshi ko'rsa. Odam o'ziga qanday muomala qilishlikni yaxshi ko'radi. Mana shu holatda insonlarga muomala qilgan holatida uni o'limi kelsin. Agar u jannatga kirishlikni xohlab, jahannamdan uzoq bo'lishlikni xohlaydigan bo'lsa. Qarang, Allohga iymon keltirishlikdan keyin bevosita qiyomat kuniga iymon keltirishlikdan keyin bevosita Rasululloh sallam aytayaptilarki, insonlarga o'ziga qanday muomala qilishligini, insonlar qanday muomala qilishligini xohlasa, insonlarga o'shanday muomala qilib, odamlarni o'sha odamlarga yaxshi muomala qilsin. Mana shu holatda uni o'limi kelsin, deyaptilar. Demak, bu narsa e'tiborli narsa. Allohga va oxirat kuniga iymon keltirishlikdan keyin keltirilyapti bu narsa. Demak, insonni najot topishligiga sabab bo'ladigan narsa bu. Inson agar odamlarga yomon muomala qiladigan bo'lsa, bu Allohu mustan bu najot topa olmasligi mumkin. Jahannamga u uloqtirilishligi mumkin. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir kun sahobalarga qaratib turib, qarata muflis odam kim bilasizlarmi dedilar. Muflis odam, ya'ni lug'atda u kambag'al odam, hech narsasi bo'lmagan odam deb aytiladi. Ya'ni uni hech narsasi yo'q. Moli yo'q, puli yo'q, bechora, qo'lida hech narsasi bo'lmagan odam muflis odam. Sahobalar javob beradiki, "Ey Rasululloh, bizning ichimizda muflis odam kambag'al odam, ya'ni uni dirhami ham, dinori ham
puli ham so'mi ham lirasi ham dollari ham yevrosi ham bo'lmagan odam deb javob berishganda, ummatimdan muflis bo'lgan odam qiyomat kuni keladi. U namoz o'qigan. U namoz o'qigan. U roza tutgan. U zakot bergan. U yaxshilik amallarini qilgan, ibodatlarini qilgan, lekin birovni qonini to'kkan, birovni molini yegan, birovni hurmatini to'kkan. Mana shu holatda keladi. Mana shu holatda keladi. U namoz o'qigan, u roza tutgan, u zakot bergan, lekin buni oldida birovni urgan, birovni molini yegan, birovni haqorat qilgan, birovni obro'sini to'kkan, ikkita oilani o'rtasini buzib yuborgan yomon gap bilan. O'rtada chaqimchilik qilib, mishmish tarqatib, bo'xton qilib, yolg'on gapirib, fasod tarqatib, isloq qilishning o'rniga buzib yuborgan. Mana shunaqa ishlarni qilgan, ya'ni buni ishlari musulmonlarga azor bergan. Birodarlariga, musulmonlarga azor bergan. Bu odam keladi, qarang, Rasululloh buni muflis deb so'radilar. Ya'ni hech narsasi bo'lmagan odam. Keyin unga mana bu o'sha urgan odamlariga molini olgan, pulini olgan odamlarga ajr savoblaridan olib beriladi. Chunki qiyomat kuni bo'ldi, dunyo tugadi. Dunyoda pulni berib qutulib olsangiz bo'ladi. Birovdan qarz bo'lsangiz, birovni pulini olgan bo'lsangiz, birovni narsasi o'g'irlangan bo'lsa, g'asb qilingan bo'lsa, uni pulini berib turib qutulib olsangiz bo'ladi. Oxiratda bo'ldi, pul yo'q, pul yo'q, pul dunyoda qolib ketdi, mol, davlat dunyoda qolib ketdi. Odam qabrga kirgandan keyin bo'ldi, hech narsasini olib keta olmaydi. Uni kafanga o'rab turib, uni qabrga qo'yiladi. Hech narsasini olib keta olmaydi. Uyini ham olib keta olmaydi, mashinasini ham olib keta olmaydi, tillo taqinchog'ini ham olib keta olmaydi, banklardagi hisobida turgan pullarini ham olib keta olmaydi. Hech narsasini olib keta olmaydi. Bo'ldi, o'sha kafan bilan olib kirib uni qo'yiladi. Bo'ldi, oxiratga ketdi. Oxiratda pul, mol bo'ldi. Odamga asqotmaydi. Bu dunyoda moli puli bor. Bu dunyoda asqotadi moli puli. Lekin oxiratda bo'lsa faqat uni yaxshi amaligina foyda beradi oxiratda. Yaxshi amalidan boshqa hech narsa unga foyda bermaydi. Birovlarga yaxshilik qilgan bo'lsa, yaxshi muomala qilgan bo'lsa, ibodat qilgan bo'lsa, yaxshi ishlarni qilgan bo'lsa shu narsa foyda beradi. Boshqa narsa foyda bermaydi. Keyin mana bu odamga qaray, mol bo'lmagan kunda, pul bo'lmagan kunda uni o'sha qilgan ibodatlarini, ajr savoblari, namoz o'qigan, zakot bergan, roza tutgan, mana shularni ajrlari u odamlarga o'sha u zulm qilgan, urgan, haqorat qilgan, obro'sini to'kkan, qonini to'kkan mana shu odamlarga olib beriladi, olib beriladi. Hattoki uni savoblari qolmaydi. Unga olib beriladi. Unga olib urgan, haqorat qilgan odamlarga olib beriladi. Keyin agar buni savob ajrlari tugagan bo'lsa, amallarini ajrlari tugagan bo'lsa, ularni gunohlaridan qarang, yana ham xatarli joy, ularni gunohlaridan bu odamga yuklatiladi deganlar. Bu odamga yuklatiladi. Demak, bu odam nima bo'lib qoldi? Muflis odam bo'lib qoldi. Bu odamda ajri savobi qolmadi. U kunda mol bo'lmaganligi uchun ajr savoblari u odamga urilgan, haqorat qilingan odamlarga o'tib ketdi. Va yana yetmasa agar ularning gunohlari bunga yuklatildi. Qarang, mana bu odam muflis odam. Hech narsasi yo'q. Qiyomatga borgan, bu dunyoni o'tkazgan, lekin birodariga, yaqinlariga, qo'shnisiga, qavm qarindoshiga zulm qilib, ularning molini yeb, pulini yeb, tajovuz qilib, o'g'irlik qilib, g'asb qilib bu dunyodan o'tib ketgan. Birovni obro'yini to'kib, hurmatini to'kib, g'iybat qilib o'tib ketgan. Qarang, bunga hech narsa bo'lmayapti. O'sha odamlarga, zulm qilingan odamlarga uni ajr savoblari olib berilgandan keyin bunga hech narsa qolmayapti-da bu odam, ya'ni muflis odam bo'lib qolyapti. Hech narsasi bo'lmaydi. Odam, ya'ni mana bu narsadan nima qilishlik kerak? Qo'rqishlik kerak. Bu juda ham dahshatli holat. Juda ham dahshatli holat. Inson amal qilsa, namoz o'qisa-yu, roza tutsa-yu, ko'p ishlarni qilsa-yu, lekin odamlarga yaxshi muomala qilmaganligi sababli, odamlar bilan urushganligi sababli, odamlarni qonini to'kkani, molini yeganligi sababli ajr savoblardan hamma o'sha qilgan ibodatlarini yaxshiliklardan mahrum bo'lib qolsa. Alloh saqlasin. Shuning uchun inson o'zini isloq qilishlik kerak, qalbini to'g'irlashlik kerak. Musulmon birodarlarga qalbni to'g'irlashlik, ularga nisbatan
qalbda g'illig'ash bo'lmasligi, hasad bo'lmasligi, adovat, nafrat bo'lmasligi uni jannatga olib kiradigan narsalardir. Mana bu hadis o'tdi bizdan va yana Amr ibn Osdan kelganki, Abdulloh ibn Amr ibn Osdan bir odam Rasululloh sallallohu alayhi vasallamni oldilariga kirgan, bu odam kirishligidan oldin jannat ahlidan bo'lgan bir odam kiradi deganlar. 3 marotaba jannat ahlidan bo'lgan bir odam kiradi deganlar, uchalasida ham o'sha odam kirgan. Keyin Abdulloh ibn Amr ibn Os bu odamni bir ibodatini qilayotgan amallarini men o'rganayotgan qanaqa odam ekan. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam jannat ahlidan deyaptilar. Bu katta, u sahobalar o'zi orzu qilib yurgan narsa, shu uchun amal qilib yurgan narsa. Bu odamni jannat ahlidan deyaptilar. Bir odamni o'rganaychi deb, u kishini o'sha Rasululloh jannat ahlidan degan odamni uyiga borib, men dadam bilan urushib qoldim, o'shanga sizni uyingizda tunab qolsam bo'ladimi deb aytadi, ha bo'ldi tuning deydi va tunab qoladi. U kishi kuzatdim deydi. Birinchi kun kuzatdim, kechqurun ibodati yo'q ekan, tahajjudga turib kechqurunlari qiyamul layl qilib, kechqurunlari Qur'on o'qib, kechqurunlar bilan zikr qilib ibodat qilib chiqmas ekan. Kechqurun bir uyg'onsa, Alloh taoloni zikr qilar ekan, ertalab shu namozga turar ekan, shu ekan amal. Ikkinchi kun ham kuzatdim, ikkinchi kun ham birinchi kunday bo'ldi, uchinchi kun ham kuzatdim, uchinchi kun ham shunday bo'ldi. Keyin u kishiga aytdimki, men dadam bilan urushib qolmaganman, lekin Rasululloh 3 marotaba sizni jannat ahlidan bir odam kiradi. Dedilar, siz kirib keldingiz, endi sizni shu o'rganayotgan nima amalingiz bor ekan deb keldim. Deganlarida u odam aytadiki, mani shu amalim deydi, shu amalim. Keyin aytadiki, lekin deydi, men doim qalbim musulmonlarga nisbatan yomonlikdan, mana shu o'sha adovat, nafrat, g'illig'ash, hasad, bo'g'il yomon ko'rishlik, ko'ra olmaslik, ko'kanaylik, mana bu narsalardan qalbim pok deydi. Musulmon birodarimga nisbatan bu narsalardan qalbim pok deydi. Shunda Abdulloh ibn Amr ibn Os mana shu narsa bo'lsa kerak deydi. Haqiqatda bu narsa bu katta amal bu. Haqiqatda musulmon birodaringizga nisbatan, qo'shningizga nisbatan, qavm qarindoshingizga nisbatan, yaqinlaringizga nisbatan qalblaringiz pok bo'lishligi haqiqatda bu katta amal, büyük amal. Bunga sodiqlargina, iymoni komil bo'lganlargina bu narsaga ega bo'ladi. Bu narsani qo'lga kiritadi. Va bu narsa bilan u albatta jannatga kiradi. Alloh subhanahu va taoloni o'sha karomat hovlisi bo'lgan jannatni buni evaziga qo'lga kiritadi. Musulmon odam doim birodariga samimiy bo'lishni kerak. Mana bu jamiyatni isloq qiluvchi narsa shu narsa. Agar jamiyatda faqat dunyoni o'ylab odamlar nafsi deydigan bo'lsa, o'zim bo'lsam bo'ldi, o'zim yesam bo'ldi, o'zim to'ysam bo'ldi, o'zim kiysam bo'ldi, o'zim mazaqsam bo'ldi, o'zim lazzatlansam bo'ldi degan tushuncha kiradigan bo'lsa, bu kimdagi tushuncha? Bu kofirlardagi tushuncha bu. Kofirlarning hayoti shu. Shu dunyoda yeb, ichib, maza qilib, kayf safo qilib yashab qolishni xohlaydi. Musulmon odam albatta bu dunyoda lazzatlanadi. Albatta maza qiladi. Lekin u Alloh buyurgan, Robbisi buyurgan, dini buyurgan, payg'ambari chaqirgan narsalardan chiqib ketmaydi. Mana shu narsalar uni nima qiladi? Ushlab turadi. Robbisiga bo'lgan itoat, Robbisini buyruqlariga bo'lgan taslim, bo'yinsunishlik mana shu narsalar uni ushlab turadi. U hech qachon Robbisini hududlarini, Robbisini chegaralarini poymol qilmaydi. Bu narsalardan o'tib ketmaydi. Shuning uchun u bu hayotda juda ham intizomli hayotni o'tkazadi. Qarang, hozirgi kundagi bütün insonlarning muammolariga yechim bo'ladigan hadislar. Insonlarning o'rtasida qancha muammolar bor. Pul muammosi, yer muammosi, mansab muammosi, yana boshqa muammolar. Mana shu muammolar sababli insonlar bir-birini nima qilyapti? Uryapti, bir-birini o'ldiryapti, bir-birini haqorat qilyapti, bir-birini obro'yini to'kyapti, bir-biriga xiyonat qilyapti, bir-biriga zulm qilyapti. Nima uchun? Mana shu dunyo uchun. Agar biz Rasululloh sollallohu alayhi vasallamni mana shu hadislarini
yo'llanmalariga bu hadis bizdan talab qilgan narsalarga amal qiladigan bo'lsak juda ham katta yaxshilikni topamiz va hayotimiz nima bo'ladi? Intizomli bo'ladi. Hayotimiz intizomli bo'ladi. Kofirlarning hayoti bizga nima bo'lyapti? Kirib boryapti va kirib keldi. Kofircha hayot kofirlarning o'sha faqat dunyoni o'ylab yashashligi, faqat shahvatini o'zini o'sha shahvatini g'araziga, o'zini nafsini g'arazini ustiga qurilgan hayot ularning hayoti. Faqat dunyoni o'ylaydi. Qancha mana jamiyatda bo'layotgan narsalar. Aka o'zini, uka o'zini akasini o'ldirib qo'yapti bir mashinani talashib turib. Yoki bir ikkalasi bir savdoda sherik bo'lsa, bir-biri bilan kelisha olmasdan uni borib turib pichoqlab o'ldirib qo'yapti. Qancha bo'lgan narsalar. Mana bu narsalarni ko'taruvchi narsa bu dinimizni yo'llanmalariga amal qilishlik. Bu hadis nimalarni o'z ichiga oladi? Mana musulmon o'ziga nimani xohlaydi, o'ziga nimani ravo ko'radi? Biri uni so'kmasligini xohlaydi. Biri uni haqorat qilmasligini xohlaydi. Demak, u birodarini ham haqorat qilmasin, birodarini so'kmasin. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytdilarki, "Sibabul muslimi fusuqun." Musulmon odamni so'kishlik, musulmon odamni haqorat qilishning fosqlik dedi. Fosqlik dedi. Va kishini o'zini ota-onasini so'kishligini aytdilar. Kishi o'zini ota-onasini so'kadi. Sahobalar hayron bo'ldi. Ey Rasululloh, odam o'zini ota-onasini ham so'kadimi? Ota-onasini ham haqorat qiladimi deganda, ha, birovni ota-onasidan so'kadi, birovni ota-onasidan kelib so'kadi. Ey onangni, ey otangni deb turib so'kadi. Keyin u ham ey onangni, ey otangni deb so'kadi. Keyin bu o'zini otasini, onasini so'kkan bo'ladi, deb aytganlar. Qarang, birovga o'shna qilib muomala qiladigan bo'lsa, u muomala o'ziga qaytadi va o'zini ota-onasini so'kkan bo'ladi. Demak, biz so'kilmaslikni xohlayapmizmi? Demak, birodarlarni ham, qo'shnini ham, qarindoshni ham so'kmaylik. Va yana birodarini orqasidan gapirmaydi, ya'ni g'ibat qilmaydi. Bizi birovlar g'ibat qilishligini xohlamaymizmi? Demak, biz ham birodarlarimizni g'ibat qilmasligimiz kerak. G'ibat qilishlik uni obro'yini to'kishlik, uni haqorat qilishlik. G'ibat qilinayotgan odam yutkizmaydi. Aslan o'zi g'ibat qiluvchi yutkizadi. Agar g'ibat qiluvchi saqlanadigan bo'lsa, bu o'zini foydasi. U birodarini foydasi uchun emas. Birodariga uni ajr savobi o'tib ketib qoladi. Gunoh to'kilishligiga sababchi bo'ladi. O'zi bo'lsa gunohkor bo'ladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam iyyakum val hasad dedilar. Hasaddan o'zlaringni saqlanglar. Fa innal hasada ta'kulul hasanat kama ta'kulul hatabun nar. Chunki hasad ya'kulul hasanat, yaxshiliklarni yeyoradi. Ya'ni yaxshi amallaringizni yeb tugatadi hasad qilishlik. Xuddiki olov kama ta'kulun narul hatob. Olov o'tinni yeb tugatgandir. Hasanotlarni, bütün ajr savoblarni hasad nima qiladi? Tugatadi. Va yana odam birovlar unga bir qiynanib qolganda yaxshilik qilishligini xohlaydi. Qiyinchilik holatga tushadi odam, hayot bir xil, bir tekis, doim bir xilda bo'lmaydi. Ba'zan qiyinchilik keladi, og'ir kunlar keladi. Ishi yurishmaydi, bankrot bo'lib qolishligi mumkin, Alloh saqlasin. Kasb hunari yaxshi bo'lmay qoladi, sezon bo'lmaydi ba'zan. O'sha chiqarayotgan narsalari, ishlab chiqarayotgan narsalar sotilmay qoladi. Har xil holat insonda bo'ladigan narsalar. Chunki bu hayot imtihon. Mana shu holatda odamlar unga yaxshi muomala qilishligini, odamlar agar qiynalgan bo'lsa bir yaxshilik qilishligini, bir ehson qilishligini xohlaydi. Bir puldan qiynalib qoladigan bo'lsa qarz berib yordam berib turishligini xohlaydi. Demak, boshqalarga ham mana shunday muomala qilsin. O'ziga shunday muomala qilinishligini xohlayaptimi, boshqalarga ham muomala qilsin. Puli bo'lganda, moli bo'lganda, kasbi, hunari, biznesi, tijorati yaxshi bo'lib yurayotganda qiynalganlarga yordam bersin. Muhtojlarga yordam bersin. Beva bechoralarga, yetimlarga, miskinlarga yordam bersin. Mana bu o'sha birodariga bo'lgan yaxshiligi mana bu. Birodariga bo'lgan yaxshiligi. Mana bu bilan o'sha birodarchilik aloqalari nima qiladi? Yana ham kuchayadi. Va yana birodariga bo'lgan eng katta yaxshiligidan biri musulmon odamni birodarini yomonlikdan tiyib qo'yishlik. Yomon ish qiladigan bo'lsa
Masiyat buzuqlik qiladigan bo'lsa, o'sha narsadan tiyib qo'yishlik. Bu masalan inson o'zi yomonlikka tushadigan bo'lsa, bir masiyat amallarini qiladigan bo'lsa, odamlar kelib turib, uni isloq qilib, to'g'rilab, yaxshi tomonga yo'naltirib qo'yishligini hikmat bilan, chiroyli da'vat bilan yaxshi tomonga yo'naltirib qo'yishligini xohlaydi. Demak, mana bu narsani birodariga nisbatan mana shu narsani qilsin. Birodariga eng katta, hattoki mol berib yordam qilgandan ham ko'ra yaxshiroq yordam bo'ladi agar birodarini yomonlikdan, ma'siyatdan, buzuqlikdan uni chiroyli yo'l bilan tiyib qo'yadigan bo'lsa. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytdilarki, "Man ra'a minkum munkaron falyughayyirhu biyadihi, fa illam yastati' fa bilisanihi, fa illam yastati' fa biqalbihi, va zalika ad'aful iman." Kim sizlardan munkarni ko'radigan bo'lsa, ya'ni yomonlikni, ma'siyat qilinayotganligini, birovni urilayotganligini, birovni g'ibat qilinayotganligini, gunoh ishlarini qilinayotganligini ko'rsa, uni qo'li bilan qaytarsin. Agar qodir bo'lmasa tili bilan, agar qodir bo'lmasa qalbi bilan va mana bu qalbi bilan o'sha inkor qilishniki qaytarishniki bu iymonning eng zaifi dedilar. Qarin, ya'ni musulmon odam birodariga doim samimiy munosabatda bo'lishni kerak. Bu samimiylik uni o'sha munkar yomonliklardan qaytarishlikni talab qiladi. Bizning yaxshiligimiz ham, bu ummatning yaxshiligi ham munkar narsalarni inkor qilishnikdir. Alloh taolo aytdiki, "Kuntum xayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi va tanhauna 'anil munkar." Sizlar insonlarga chiqarilgan eng yaxshi ummat bo'ldilar. Qarin, insonlarga chiqarilgan eng yaxshi ummat bo'ldilar. Bu ummat yaxshi bo'lishlik nima bilan? Biz insonlarga chiqarilgan eng yaxshi ummat bo'lishligimizni sababi bor. Uni sababi nima? Ta'muruna bil ma'ruf va tanhauna 'anil munkar. Ma'rufga buyurasizlar, yaxshilikka chaqirasizlar va yomonlikdan qaytarasizlar. Yomon ishlardan qaytarasizlar. Mana bu o'sha birodariga bo'lgan eng o'sha katta yaxshiligi va yana o'zini hurmati to'kilsa birovlar qarab turishligini xohlamaydi. Balki o'sha hurmatini to'kayotgan odamga gapirib, bu falonchi birodarimiz buni hurmatini to'kmaydi deb odamlar gapirishligini xohlaydi. Shu kabi birodarini hurmati to'kilayotgan bo'lsa, birodari haqorat qilinayotgan bo'lsa, mana shu joyda jim turmasin. Uni qaytarsin. Voy, bu birodarimiz bizi. To'g'ri, xatosi bo'lishligi mumkin, kamchiligi bo'lishligi mumkin, lekin birodarimiz, uni fazli bor. Buzi u islomdagi birodarimiz. Biz aka-ukamiz, innamal mu'minun ikhwa. Albatta mu'minlar aka-ukadir, birodardir, yaqindir deb Alloh taolo aytgan deb uni nimadan o'sha uni hurmatini to'kayotgan o'sha odamlarni mana bu narsadan nima qiladi, qaytaradi. Ya'ni umumiy qilib aytganda o'ziga qanday odamlar muomala qilishligini xohlaydigan bo'lsa, birodarlariga ham shunday muomala qiladi. Qanaqa muomalani odam yaxshi ko'radi? Ko'p mana yaxshiliklarini biz o'zimizga xohlaymiz, yaxshi ko'ramiz. Demak, shu narsani birodarlarimizga ham ravo ko'raylik. Shunda iymonimiz nima bo'ladi? Komil bo'ladi. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam la yu'minu ahadukum dedilar. Sizlarning birlaringiz mu'min bo'lmaydi. Ya'ni iymoni komil bo'lmaydi o'ziga yaxshi ko'rgan narsani birodariga yaxshi ko'rmagunigacha. O'ziga ravo ko'rgan narsani birodariga ravo ko'rmagunigacha. Alloh subhanahu va taolo o'zi bu hadisga amal qilishlikka barchalarimizga tavfiq bersin. Alloh taolo bu hadisga amal qilishlikni barchalarimizga osonlashtirsin. Agar bu hadisga amal qiladigan bo'lsak, inshaalloh bizi bu jahannamdan uzoqlashligimiz bo'ladi va jannatga kirishligimiz bo'ladi va ko'p yaxshiliklarni inshaalloh qo'lga kiritamiz. Alloh subhanahu va taolo musulmonlarni, mu'minlarni oralarini birlashtirsin. Ularni o'rtalaridagi muammolarni Alloh taolo o'zi ko'tarsin. Wallohu a'la va alam. Subhanakallohumma va bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka va atubu ilayka.